Duktavlularımız var bana. Hop. Şiviller 6 yanımlı 68.800 som metre 1 gigawatt. Her günü kelep keti yaptı. Özü bu yer köpçülü biladı yok ha? Ha ama yok biladı köpçülü biladı. Ne metre var adı? 11.70. 1 metre. Önü 2 taş yanımız var bana. 5.000 som metre. Bunu 8 2 gibi lisimiz var. 380.000 som bu veremiz. Başlardan hayat ve ses. Qaraqa mahsulot 8 ga 6 bir 70 tenka, aka 12 metrlik. Hammasidan xullas. Hammasidan bor. Mana 5 ga 3 bir 70 imiz ham bor. Hammasidan bor. Qora temir degani hammasi mahsulotlarimizdan bor. Mana. Bular nech bu? 259.000 so'm qilib beramiz 1 metrini. Kazerok, barellar uchun barcha turdagi gullar, temirlari bu yerda ustunlari, temir ustunlar va usakamizga kerak bo'ladigan barcha aksessuarlari bor. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun juda ko'p talablarga binoan qora temir mahsulotlarining narxlarini yoritib bergani Sharxon shahriga yetib kelganmiz. O'zingizlarga mashhur bo'lgan Metalmart qora temir mahsulotlari bo'yicha filiali, ya'ni Sharxondagi eng katta filiallardan biri. Qora temirga oid bo'lgan barcha mahsulotlar bor. Turba, profil, list, armatura. Xullas, ko'rib turibsizlar, assortiment juda ham katta. Videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Hurmatli obunachilar, bo'lmasam Valisher aka bilan birgalikda sizlarga bugungi kundagi narxlarni aytib o'tamiz. Narxlar o'zgarishi mumkin ekan. Siz videoda qaysi kuni ko'rib turgan bo'lsangiz, ekrandagi telefon raqamlar bilan bog'lanib, o'sha kundagi narxlarni bilib olishingiz mumkin. Aka mashinalardan aytib o'tsangiz, qanaqa mahsulot? 8 ga 6 bir 70 tenka, aka 12 metrlik, 1 metrning narxi 41.300 so'm. Misol 1.70 tenka deyapsiz-ku, aniq shunaqa tenka. Stangil selkin solib beraman. Har bittasiga solib beraman. Halolli birinchi o'rinda. Ha, birinchi o'rinda. Xudodan qo'rqamiz. Kengisi? 8 ga 8, 1.40 tenka, 12 metrlik, 1 metri 40.000 so'm. Stangil serkillar solib beraman hammasiga. Shunaqa stengasiga javob. Mana 5 ga 3 1.4 stenga. Stenglarni o'lchab beramiz. 19.400 so'm qilib beramiz. 1 metrini. 1 metrini 19.400 so'm. Tushunarli. Mana ko'rib turibsizlar. Bu 4 ga 4 1.5 stenga 10 metrli 1 metri narxi 20.000 so'm. Stangil serkil qo'yib beraman. Mana 32lik turbalarimiz bor, 201 choklari mustahkam, stangil qo'yib beramiz. Narxi? Narxi 22.400 so'm. 22.400 so'm. Bu 5 ga 5, 1.5 stenka. 10 metrlik 25.000 so'm qilib beramiz. 1 metrini. 3 ga 3, 1.6 stangil qo'yib beraveramiz hammasiga 10 metrlik. 1 metri 16.700 so'm. Bularchi? 4 ga 4, 1.4 stenka. Stenkalarni o'lchab beramiz. 1 metri 19.300 so'mdan. Bular qanaqa? Bular 5 ga 5, 1.7 stenka. 1 metrini 28.300 so'mdan qilib beramiz. Barcha turdan metrlar bor mana. Hammasidan xullas. Hammasidan bor. Mana 5 ga 3, 1.7 simiz ham bor. Hammasidan bor. Qora temir degani hammasi mahsulotlarimizdan bor. Turbalar nechadan nechagacha bor? Xo'p, turbalar 13lik turbadan 219 turbagacha bor. Turbalar. 219 gacha? 219 turbalarimizgacha bor. Endi har bittasini olib narxini aytib o'tsa videomiz sog'lom bo'lib ketib qolar ekan. Eng yani hadoylarni. Hadoylar. Qanaqalari? Hadoylari mana mahallalardan hadoy 32liklarni ko'rsatdik mana. Mana profillar bor 6 ga 6. Bular qanaqa? 28.400 so'mdan qilib beramiz. 6 ga 6 1.3 stenka. 1.3. Mana 2.5 ga 2.5larimiz bor, 2 ga 2.5larimiz bor, 1.5 ga 1.5larimiz bor. Hammasi narxlari arzon, sifatli. Maqbul desak. Xo'sh. Bular qanaqa endi? Mana 57 turbalarimiz bor, mana 1.5 stenka. Narxini aytamiz. Hozir. Narxlarni qarab aytib beriladi. Narxlar har kuni o'zgarishi mumkin. Ro'yxatga qarab 24.000 so'm qilib beraman. Qachon 24.000? 24.000 so'm. Mana 40lik 40liklar bor mana. 40lik 1.7. Bu nech pul mana bu? 40lik turbamiz. Hop, mana hozir ko'rib aytaman. Uzr, ammo 22.400 so'mdan metri. Mana 6 ga 6 1.9 qalinligi. Qalinligi 1.9 39.200 so'm qilib beraman. 39.200 so'm.
39.200 so'm qilib beriladi. Mana monetlarda mana 40 lik. Yuqorog'i 4.5 degani 19.400 so'm qilib beriladi. Sal yuqoroq ekan. Ha. Mana 32 liklar bor. 209 qalinligi suvlarga, parovoylarga ishlatishyapti. 32.000 so'm qilib beryapmiz. 32.000 so'm. Va kelishilgan holatda O'zbekiston bo'ylab dastakalari bor. Xudo xolasa qiberiladi. Qiberiladi. Mana 5 kuchlarimiz bor. 1-2 stenka, 1 stenkalari bor mana. Xo'p. 1-2 stenkasi 17.500 so'm qilib beraman. 1 stenkasini 15.300 so'm qilib beraman. Darvozachilar mana shundan olinaveradi. Barcha darvozachilarga. Barcha turda mana yerda shivillar, duxtavor, hammasi bor. Endi hammasining narxini aytib chiqqani 1-2 soat vaqt ketib qoladi. Katta shivillarlardan aytib o'tdim. Shivillar hammasi bor, duxtavor, shivillar. Shivillar haqida ham bittasini narxini aytaman. Shivillarning kattasi mana hozir ko'rib. Xo'sh. 16 lik shivillarimiz bor, 189.800 so'm. Metrami shunda? 1 metrini narxi. Bakı katta turbalarımız var, kelaveringlar. Ha, turbalar da ham kattalarini aytib o'tsak endi. Eng kattasi nechida edi turbani? Eng kattasi 219 to'ri 6 stenkalari bor. Mana to'ri 1 mana. Bular nech bu? 259.000 so'm qilib beramiz 1 metrini. Qani? Ha, kichinroq. Mana 159 turbalarimiz bor, 87.500 so'm qilib beramiz. 100 lik turbalarimiz bor. 100 lik turbalarimiz bor. Nech bu? 54.300 so'm qilib beramiz. X stenkalari. Hamma turbalaridan bor mana 89 turbamiz bor. 204 narxi. Mashlarning narxini chiroyli qilib beramiz. 89, 76 hamma armaturalar bor mana. Nechchi armaturadan nechigacha? 14, 16 hamma Jizzaxdagi bor, Samarqanddagi, Sergeli bor. Chirchiq bor, namozi zavod bor, hamma begavot almaturalari bor. Hammasi narxi. Almaturalar 28 dan 10 likkacha bor. 28 likdan 10 lik almaturagacha bor. 10 likniki nechta? 5 ligi ham bor aytganchilik. 5 ligi ham bor, 7 ligi bor, 5 ligi bor. Naqdsi narxi. 10 liklar 5300 so'mdan begavotniki. Begavotniki 5300 so'm. 1 metrmi? 1 metri 5300 so'm. 12 ligi 12 ligi 7700 so'm qilib beramiz. 7700 so'm. 14 ligini 10450 so'm qilib beramiz. Bu begavotning narxlari. Arzonlari ham bor bundan ham arzonlari. Arzonlari endi 6,5 mingdan 14 liklarimiz ham bor. 6,5 ming so'mlikdan ham 14 liklar bor. 12 liklarda 4700 so'mliklari ham bor. Barcha turda mana 5 lik almaturamiz 1600 so'mdan qilib beraman. Metrini. Aha, 5 lik almatura. 1600 so'mdan qilib beraman mana shularni. Farg'ona ugonlik 9 metrlik 13300 so'm metri. 50 lik. 50 lik. Buni 63 lik begavot. Begavot ugonligimiz 63 lik. Hop. 44600 so'm metri. 10 lik ugonliklarimiz bor. 12 ligi bor. 12 ligining narxi 316.400 so'm, 10 ligi 140.600 so'm narxi. Mana Farg'onaniki 10 ligi bor. 11 75 ligi, 10 ligi 1 metrining narxi 15.500 so'm. 5 ligi bor mana. Farg'onaniki 11 70 24.200 so'mdan. Mana 75 lik ugonligimiz bor, begavotniki. 75 lik 69.200 so'm qilib beramiz. Shivillarlarimiz bor, mana 6,5 lik shivillar. Nech bu? Hozir mana narxini ko'rib. Shivillarlar. Shivillar. O'zim juda abyom katta ekan, lekin har kuni har kuni kelib ketyapti. O'zi bu yer ko'pchilik biladi-ku? Hamma yo'q biladi, ko'pchilik biladi. Shivillar 6,5 lik 68.800 so'm metri begavot.
8'li mana şivillerimiz var. Gülistan'daki. 8'li Gülistan. 52 bin son. 52 bin son metre. 10'lugi. 1 metre 68 bin son. 11'ü 70 metre. Uzunlugi de buladı. Duhtavlularımız var mana. Hop. Duhtavlar. Duhtavlar arası köpçeli sonra gelmedi lakin. 25'ki 12. 12 metrelik uzunluğu 1 metrenin arka 400 milyon. Hmm. 10'ga 10, 1'ü 9, 12 metrelik. 12 metrelik 1'ü 9, 10'ga 10'umuz. Narkı 68 milyon 900 milyon. 9. 80'ge 80, ne için var? 53 milyon koy veriyoruz, stangillerde koy veriyoruz. Begavat kiki aka? Begavat 16 ha? 16 begavat. 14 ming so'm qilib beryapmiz. 14 ming so'm metr. Nechta metr bo'ladi o'zi? 11 70. 1 metr. 12 toshkenimiz bor mana. 5 ming so'm metri. 12 begavatimiz mana hali aytib o'tdik. 7700 so'mdan. Begavat. Yo'q, begavat mashruq yetdi o'zi. Mana Chirchiqdagi bor 12 ligi 6750 so'm qilib beryapmiz. 6750 so'm. Namozi zavod 14 ligimiz bor mana. 9200 so'm qilib beramiz. 16 lig namozimiz bor mana. 12200 so'm qilib beramiz. 12200 so'm. 22 lig beyvat 26400 so'mdan. Yetadi. Mana mana bitta hop 20 lik chirchig'imiz bor ekan aka. 20 lik chirchiq 19200 so'm. Mana bitta 25 chirchig'imiz bor mana. 25 chirchiq 30700 so'm qilib beryapmiz. 18 ligi bor mashina aka mana. 18 lik 15500 so'mdan. Narxlar. Chirchiqlar, narxlar. Ha. Arzonlab sifatli materiallar hammasi. Kelishaveradi, kelishtirib beraveramiz. 1-ligi 3-ligidan 1-liggacha bor. 125 ga 2.5. 3-ligimiz mana 790 ming so'm qilib beramiz. 125 ga 2.5, 3 kvadrat. 3-ligimi endi bu? 3-lig, qalinligi 3. 03. Bu sal boshqacharoq ekan anaqa. Bu Shershaviy. Bu boshqa. Bu qayerdagi bu? Bu Rossiya. Ha, Rossiyski. Lis. Buru 5 liglisimiz bor. 125 ga 2.5. 1 donasi 510 ming so'm. 510. 3 liglisimiz bor oqidan mana. Oq lis 3. 125 ga 2.5 395 ming so'm qilib beramiz. Lis 17 imiz bor mana Rossiya 555 ming so'm qilib beramiz 1 donasini. Lis 8 Sergeli. Sergilisi var. Hop. 550 ming so'm qilib beramiz donasini. Bırak. Listlarimiz var mana 2.5 ligi. 2.5 lik list 780 ming so'm. Donasi 125 ga 2.5. 2 ga 1 1 lik listimiz var. Oq. 216 ming so'm qilib beramiz. Buri ikkisi var mashini. Oq. 258 ming so'm qilib beramiz. Buru 8, 2'ye 1 lisimiz var. 300'ü 80 min son koyu veriyoruz. 2'ye 1. Stengil, serkil koyu veriyoruz ama. Buru 8 lis, rastiskimiz var bana. 590 min sonla. Buru 25 ki 2.5. 270 lisimiz var. 740 min son bana. Dişlerimiz var. Hamasi bu. Sadece o rastiski. Rastiski. Sergili. Endi bu tomonda kazerok, barellar uchun barcha turdagi gullar, temirlari bu yerda ustunlari, temir ustunlar va usakamizga kerak bo'ladigan barcha aksessuarlari bor. Ko'rib turibsizlar. Gullarda ham assortiment katta. O'zining energetika bo'yicha ham assortiment katta. Endi temir barellar uchun ham har turdagilarni ko'rib qo'ygan. Usakalarimiz bo'lsa, kelinglar ko'rib, narxlardan bir qator xabardor bo'lsanglar bo'ladi. Endi har birtasi narxni aytib o'tishimiz uchun 5-6 soat vaqt ketib qoladi. Shunga bularni qisqacha sizlarga tanishtirib o'tyapmiz.